Yuring, bo'pti. Kelme, man sudrash Yuring, ayol yuring, kishini. yuring. Ayol Yuring, kishini. to'g'ri gapira olma. Lakan so'z. Oliy qo'yibdi. Oliy qo'yibdi. Non sotaman, boshqa Ben sotaman. non sotaman, oilani qilma, jalablik qilmayman. Ayol kishiga tegadi, ayol Bu videoni ko'rganimdan keyin xodimlar juda ham noto'g'ri chiqyapti. Ozgina bo'lsa ham oilamga tirikchilik qilaman, ro'zg'orimni tebrataman degan odamga noto'g'ri ish qilishyapti degan fikrga borib qoldim. Yana bir videoni tashlab berishdi. Fikrim ozgina o'zgarib qoldi. Yedirib qo'ygan joylarimni gapirib olmay qo'ying, kameraga tushib qolasiz. Qo'ying. Yedirib qo'yasiz, meni yedirib. Qo'y, tegmang, Doni. Meni Man yedirib qo'ygan joyingiz bor. Man sizni hurmatingizni qilib, yana Yo'q, Doni yedirib deb qo'y. gapiryapman. Meni yedirib qo'ygan joyingiz Ha, bormi? qoching. Bo'ldi, давай, ket. Ichkari kiring, ichkarida. Man Qog'oz yozib chiqib berasiz. kirmayman. Qog'oz yozib berasiz, bo'ladi. Kirib, kirib, sikilib bo'lganman o'tga. Yo'q, qog'oz yozib O'tirib ham berasiz. chiqdim, yotib ham Yo'q, chiqdim qog'oz yozib berasiz. haftalab. Bo'ldi, yozib berasiz. Doniyorga shunaqa naqa pul berganman, non berganman, pul berganman, hammasini yozib berasiz. Bo'ldi, yozib berasizmi? Yuring, ketdik. Bo'ldi, ketdik, yuring, boramiz. Man Oxirigacha boramiz. kesalarni ag'daraman. Yuring, boramiz, yuring. Yuring. Fikrim o'zgarganining asosiy sababi, xodim bu yerda video съёмка bo'lyapti. Xodim o'zini oqlash uchun keltirib bering o'sha narsani deyapti. Qayerda nimani yeb qo'yganman deyapti. Eng to'g'ri yo'li shu ayolmi yoki buni taniydigan kimdir menga aloqaga chiqsa, holatga oydinlik kiritib o'tib ketamiz. Bu ayolni ishi qonuniymi, faoliyat olib borayotgan ishi yoki noqonuniymi? Qaysi bozorda bo'lyapti bu holat? Holatga oydinlik kiritsak, hammamizga yaxshi bo'ladi. Har xil negativlar ham bo'lmaydi. Xodimga nisbatan yoki bu ayolga nisbatan nohaq qanaqadir ayblovlar ham bo'lmaydi kommentariyada.